Amno. Hay hay hay. Men chiqay desam oyog'im og'riydi, siz tushay desangiz yana qiynalasiz. Olib kel. Pastga olib tushasan. Bunday olib kel. Bu yerdan tusholmaydi. Mana shu tepada turavering. Sakratamiz, sakratamiz. Sakrat, sekin, qor ekan, sekin. Qani. Zinadan olib tushsang nima qiladi? Sakratmasdan. E, ana yo'lag'dan olib kelmadi bu. Sekin, bu chuqur 1 metr bor, 1 metr. Yo Alloh. Assalomu Va alaykum assalom. Oy, bormilar hazrat? Abdullahat aka, salomatmisiz? Hassam ushlab tur. Bir narsalar bor qo'limda berib olay. Sog'ligingiz yaxshimi? He, Xudoga shukur. O'zingiz ham bormisiz? Bismillahirrohmanirrohim. Hazratimning tabarrukda. Albatta, abarru. Salomat bo'ling. Juda yuragim ezilib, sog'inib yurgandim sizni. Men juda xursand, oldinroq bilmabman, meni sizga aytishib qo'ymabdi. Men 15 kun bo'ldi siz bu yerga kelishingizni eshitganimga. Voy Hazratim, o'rgilayna, bay ofarin. Mana shu kelishingizni eshitib, Dema tambur navlati qo'l tashlaganda tovridin, balki kelmish bul tarona san'ati jabboriddin. Baraka Ilohiy san'atlar taratib, hammani o'ziga qaratib, Rahmat. jodu baxtiyor yuring qori. Eshitding bo'lmasam? Eshitay. To'y devon, xizmat devon siz keldingiz dovon oshib. Ha? Shahrixon degan diyordan g'ayratu jo'shib toshib. Oh, Ahli xizmat, ahli xizmat, ahli to'ylarga kelay deb siz shoshib, Ha? xush kelibsiz ey birodar qori Abdul Ahad. Voy voy voy. Aziz do'st, oliy janob, fazilati behisob, xushpaylu hozir javob. Bu Orol Mirzadur noyob. Salomat bo'lsinlar. Ahli san'atni azizim doimo izzat qilim. Ha. Dini islomga yurakdan siz aziz xizmat qiling. Ha. Amin. Shavkatu haydavru furqatni o'zingiz hurmat qiling. Voy da. Shahrixondan xush kelibsiz qori Abdul Ahad. Ey xobari. Ustma ust quchib zafar, tillodan bog'lab kamar, hurmatlari shul qadar Orol Mirzadur kamyob. Salomat bo'lsinlar. Salomat bo'ling. Yashang. Salomat Siz bo'ling. bu ko'p oyat va hadislardagi mazmun, mantiq, ma'nolarni bu ifodalab Navoiyni, Fuzuliyni baytlarini kuyga solib yetkazuvchi ulug' siymo bular ham. Rahmat. Bildilaringmi? Bu Navoiylar, Fuzuliylar, Bobo Rahim Mashrablar, Xazini eshonlar, bular ulug' odamlar bo'lgan, avliyolar bo'lgan. Biz to'g'ri-to'g'ri gapirgandan mana musiqa bilan gapirsa yana ham yoqimli bo'lib, yana ham ta'sirli bo'ladi-da janoblarini. Rahmat, rahmat. Voy, Mana bu qorakamni tabarruk qistirganlari. Qolganlarim ibrat oldilar qorakadan. Rahmat. ha, dunyo, ha, shunaqa qilinglar-da. Hey, yo domlaga bermasalar, yo san'atkorga borma, kimsizlar sizlar o'zi? Qayqob ketasizlar shuncha narsani. Yashang. Bu ham tabassum. Tabassum bilan yashanglar. Tabassum qil degan payg'ambarimiz. Kulib yuringlar. Kulib turgan odamni kelib itam tishlamaydi. Kulib yuringlar. Aytdimi? Kulib Mana o'tiringlar. qorakam shunaqa tabassum qilganlar uchun men o'zim itman tishlamayapman ko'rib turibsizlarmi? Shundoqmi du Mavlono? Shundoq, shundoq Mavlono, Ay, shundoq. Salomat bo'lsin. Biz tashqaridamiz, chetdasiz. Iloho Parvardigoro dinimiz yo'lida qilayotgan xizmatlaringizdan Alloh Amin. rozi bo'lsin. Amin, amin. Alloh taolo bosib kelgan qadamlaringizga ulug' ulug' xayrot, xayrot, hasanatlar Amin, bergan bo'lsin. amin. Shu xonadon ahli sizni bizni qilgan xizmatimizdan Amin. avvalo o'zlari, Amin. qolaversa Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Allah. E Orol Mirzo borgan joylar yo'llari gul cho'ntaklari to'la pul bo'ladigan bolada bu. Ilmiy ommabop bolada bu. To'g'ri, to'g'ri. Ya, men noto'g'ri gapiramanmi? Yo, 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 Qalbi qarang. salim, xulqi azim yigitda bu. Doimo to'ylarda ko'rishaylik. Allohu Alloh. Salomat. akbar. Ismingiz kim? Baxtiyor, Baxtiyor. Baxtiyor. Yonida yuradigan hamishagi shu. Baxtiyorjon xalqiga xizmat qilib baxtiyor, barchani teng barobar hurmat qilib baxtiyor. Buni oti kim? Sherlarni zotidan o'rgilayin otidan. Alloh. Sher topganingni Orol Mirzoga ber. Bo'lsa mendan olib tursin. Xo'p, xo'p. Salom. Ismingiz kim? Rustam. Rustam.